Hamma ishonchidan kirib bo'lgan новый knopkali telefonlari, do'stlar. Endi bu knopkali telefonlarni unutamiz. Nima uchun desangizda, новый smartfonlarni ham chiqarishni boshladi. Ya'ni arzon kredit do'konida sotuvda mavjud. Zo'r tarafi sizlarga, do'stlar, 6 oy hech qanday foizsiz, oldindan to'lovlarsiz o'zini pulni 6 oy bo'lib olishlaringiz mumkin, do'stlar. Xolan modellaringizdan, xolan turlaringizdan bor новый ni. Undan tashqari sizlarga sovg'a sifatida bir dona shisha laminat hamda обложка qo'shib beriladi. Bundan tashqari bizada boshqa telefon, ya'ni boshqa smartfonlardan ham aksiya, chegirmalar ketib turibdi. Ya'ni Redmi A3 modeli avval 180 ming so'mdan oyna chiqib turgan bo'lsa, hozir 150 ming so'mdan xarid qilishlaringiz mumkin. Samsung A06 telefoni avval 204 ming so'mdan chiqib turgan bo'lsa, hozir 180 ming so'mdan xarid qilishlaringiz mumkin. Ustuna ustak sovg'asi ham mavjud, do'stlar. Hammangizni arzon kredit do'konida kutib qolamiz.